Assalomu alaykum. Sizda bir gap bor, sizda. Sizda bir minut, bitta gapim bor. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Sizga Shavkat Mirziyoyev musulmon o'g'lamning eng muqaddas masjidlaridan biri Masjid ul-Nabaviy hududidagi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam dafn etilgan Ravza-i Muborakni ziyorat qildi. Prezidentimiz eng oliy martabali mehmonlargina kirish ruxsat beriladigan Oyisha roziyallohu anha onamizning hujrai saodatlariga kirib, O'zbekiston xalqi nomidan payg'ambarimizga sallallohu alayhi va sallam salomlarini yetkazdilar. Shuningdek, ushbu muborak maskanda dafn etilgan xalifalar Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu va Hazrat Umar roziyallohu anhu haqqiga duo qildilar. Yaratgandan vatanimiz, xalqimiz farovonligini so'rab, ko'pdan-ko'p duo qildilar. Shavkat Mirziyoyev Saudiya Arabistoniga tashrifini Madina-i Munavvaradan boshladi. O'zbekiston delegatsiyasi korteji Masjidun Nabaviyga keldi. Rejaga ko'ra prezidentimiz bu yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam dafn etilgan Ravza-i Muborakni ziyorat qilishlari kerak edi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam yonidamiz Shavkat Mirziyoyev mana kelyapti. Allohning izniyla. Hadi. Shavkat Mirziyoyev. Aziz yurtdoshlar, sizlarga sifatli va arzon Namangan darvozalarini taklif qilamiz. Siz xohlagan dizaynda yasab beriladi. O'zbekistonning barcha hududiga yetkazib berish va o'rnatish mutlaqo bepul. Batafsil quyidagi raqamlar orqali ma'lumot olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizda bir gap bor, sizda. Sizda bir minut, bitta gapim bor. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Sizga